Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Hop, сороконожка larimiz Nike Air Zoom 40 размер. Oq rangidan 42 размер. Hop, yana bitta qora серый aralash rangidan 43 размер. Салатовый rangidan ham 43 размер bor. Narxlari 240 ming so'mdan. Adidas Boots'imiz размер lari 44. Sifati yaxshi. Narxi 250 ming so'm. Bunisi bu rangidan размер i 40 размер. Bu ham 210 ming so'm. Keyin Air modelimiz 40 размер, 250 ming so'm. F50 iplik modeli galikligi 40 размер, 250 ming so'm. Air Zoom Boots'imiz narxi 350 ming so'm. Galiklik размер i 41 размер. Bu Air Zoom Nike'imiz Boots'isi размер i 42 размер. Sifati yaxshi. Bu ham 350 ming so'm. Bu Air Zoom modelimiz narxi arzonroq. Buni ham sifati yaxshi. Buni narxi 280 ming so'm. Размер i 40 размер. Katta размер so'raganlarga bunisi 45 размер. Bu rangidan 45 размер bor. Buni размер lari bittadan qolgan. 45 размер, 40 размер. Air Zoom Boots'imiz narxi 280 ming so'm, размер lari 40 dan 43 gacha bor. General Boots'imiz narxi 200 ming so'm. Buni размер i 43 размер qoldi. F50 iplik modellari. Bu люкс качество si. Narxi 280 ming so'm. Bundan 39 размер qoldi bunda. 39 40 размер i bor bunda. Hop, keyingi F50'imiz iplik model. Размер i 41 размер. Yaxshi sifatligi, narxi 250 ming so'm. Shu F50 iplik modellarimiz. Размер i 43 размер. Buni ham narxi 250 ming so'm. Qora rangidan ham 43 размер. Bu ham 250 ming so'm. Oq rangidan 40 размер imiz qoldi. Bu ham 250 ming so'm. Kim Predatorlarimizda. Iplik modellari. Tili qaytmaydigani. Размер i 40 размер. Buni ham narxi 250 ming so'm qilib beramiz. Xo'sh. Qizil rangidan размер i 42 размер. Butsi. Качество si zo'r. Качество siga gap yo'q. 42 размер. Bu rangida, o rangidan 43 размер qoldi. Bular narxi 250 ming so'mdan chiqadi. Keyin mana bu Jack Pro modelimizdan 39 размер qolgan bir dona. Narxi 200 ming so'm qilib beramiz. Bundan tashqari Predatorlarimiz, Predator Boots'larimiz tili qaytadigani. Bularda bu mana bu qizil, qora ranglarida размер lari 39 dan 44 gacha ham chiqadi. Narxi 250 ming so'm. Yana Predator modelimiz. 3 xil, 2 xil расцветка si bor. Buni ham narxi 250 ming so'm chiqadi. Mana bu Predatorimiz sifati yaxshiroq. Narxi sal qimmatroq chiqadi. 40 размер 260 ming so'm qilib beramiz. Ikki xil rangidan bor.